Assalomu alaykum, qadr donlarim va do'stlarim, sizlarni yana bir bor ko'rib turganimdan xursandman do'stlar. Menga podpiska qilayotganlaringiz uchun hammangizga rahmat aytaman. Birinchi marta ko'rayotganlarga podpiska hamda layk tugmasini bosishni unutmanglar. Do'stlar, bugungi mavzumiz nima haqida bo'ladi? Bugungi mavzumiz mana qo'limda bitta cho'rni bel rasm bor. Mana bu cho'rni bel rasmni bugun rang beramiz bu rasmga. Ham katta qilib chiqarib beramiz. Yani bu rasmni hozir eng oson yo'li bilan sizlarga rang berishni o'rgataman. Photoshopda qilmayman men. Photoshopda qilsangiz ko'p vaqtingiz ketadi. Ya'ni hammasini adilna qilib rang berishga to'g'ri keladi. Men sizlarga eng oson yo'lni o'rgatib beraman. Buni hozir biz birinchi navbatda skaner qilib olishimiz kerak. Agar sizlarga skaner bo'lmasa, ya'ni printeringiz bo'lmasa, telefoningiz kamerasi tiniqroq bo'lsa, buni rasmga tushirib, hajmini kesib olib, rang bersangiz ham bo'ladi. Hozir men skaner qilib olaman do'stlar. Mana qadrdonlar, mana rasm, mana printerimiz. Printerimizni skaner joyini ochamiz. Buni skanerga qo'yamiz. Bu rasmni yopamiz. Skanerni ochdik. Mana skanerni bosamiz. Ya'ni skaner qilib olyapti hozir. Skaner qilib olyapti hozir rasmimizda. Mana skaner bo'ldi rasmimiz. Mana skaner bo'ldi. Bu xirroq. Bu rasmimiz xirroq. Ya'ni buni tiniqlashtirishdi, ya'ni tiniqlashtirishni men sizlarga videolarimda ko'rsatib borganman. Mana shu videomni ko'rsalaringiz, mana shu rasmni xirroq rasmni qanday qilib tiniqlashtirishni ko'rsatganman. Buni hozir ana shu programma orqali tiniqlashtirib olamiz. Keyin rang berishni o'rgataman. Birinchi navbatda tiniqlashtirib olamiz. Tiniqlashtirib oldim rasmda. Hozir men sizlarga ko'rsatib beraman. Bu tiniqlashgani, ya'ni yaqinlashtiramiz. Mana ko'zlarni ham aniq ko'rishingiz mumkin, soch tolalarini ham aniq ko'rishingiz mumkin. Endi bunisini o'tkazaman. Mana skaner qilganimni, ya'ni skaner qilganim xirra ko'rgan bo'lsangiz, mana endi soch tolalari ham yo'q. Mana bu xirrasi. Ya'ni skaner qilganim, bunisi tiniqlashtirganimiz. Mana tiniqlashtirganimiz. Endi bunga rang beramiz. Mana do'stlar, tiniqlashtirib oldik rasmimizda. Endi bu rasmimizda telefon orqali rang beramiz. Ya'ni telefonda eng oson programma bor, ya'ni internet bilan ishlaydigan programma bor. U besplatni. O'sha bilan rang beramiz. Eng oson, eng yaxshi yo'li. Hozir bu rasmni telefonimizga o'tkazib olamiz. Ya'ni telefonimiz Android, telefonimizga o'tkazib olamiz. Mana telefonimizga ekranimizda xohlagan papkangizga tashlang. Men Bluetooth'ga tashlayman. Mana Bluetooth'ga tashladim telefonimizdan. Endi telefonimiz orqali bitta programmani skachat qilamiz. O'sha orqali mana rang beramiz do'stlar. Marketga kirgandan keyin mana poisk joyiga Colorize deb yozasiz. Hayli Colorize image, ya'ni rang berish rasm deb chiqyapti. O'shanga bosamiz birinchisiga. Mana shu programmamiz chiqadi. Mana Colorize image, mana yerda videosi ham bor. O'zlari avtomatik rang beradi. Mana ko'rsatib qo'yilgan hammasi. Men skachat qilib olganman, ya'ni открыть chiqadi. Sizlarga ustanovka chiqadi. Endi bundan chiqib ketamizda, biz programmamiz kiramiz, skachat qilib olganman. Mana Colorize programmamiz, programmamizga kiramiz. Bu internet orqali ishlaydi. Programmamizga kirganimizdan keyin mana yerda rasm belgisi bor tepada. O'shanga bitta bosamiz, boyaga skaner qilib olingan rasmimiz mana chiqib turibdi. O'shani tiniqlashtirib olganmiz, o'shanga rang beramiz, mana chiqib turibdi. Mana yerda papkalaringizni tanlasangiz bo'ladi. Mana papkalaringiz, men Bluetooth papkaga tashlagan edim. Mana Bluetooth papkada turibdi. Bunga bitta bo'lsamiz, o'zi avtomatik rang beradi, ya'ni aylanib. Mana Spasibo za dorozhe deyapti. Mana
Endi internet orqali ishlaydi bu. Internetingiz yoniq bo'lishi kerak. Rang berib chiqarib berdi. Endi buni saqlanit qilamiz. Mana saqlanit tugmasiga bitta bossangiz saqlanit qiladi. Mana saqlanit tugmasiga bossamiz. Bosganimizdan keyin mana Bluetooth papkani o'zi avtomatik ko'rsatyapti. Mana imiyasini ham yozib o'zi avtomatik ko'rsatyapti. Endi buni saqlanit tugmasi saqlanitni bitta bossak o'zi saqlanit bo'ladi. Buni saqlanit qilib hozir kompyuterga qayta tashlab katta qilib printerdan A4 formatga chiqaramiz. Saqlanit tugmasini bosamiz. Mana saqlanit bo'ldi. Endi buni kompyuterga tashlaymiz. Mana do'stlar, telefonimizdan kompyuterga o'tkazilgan rasmda mana bu cho'rni berisi, bu svetnoya mana cho'rni berisi, bu svetnoya mana do'stlar rang berildi. Endi buni pechat qilib A4 formatda chiqaramiz. Pechatni bosamiz. Men printerimga qog'oz qo'yganmiz. Mana do'stlar, rasmni chiqartirsangiz ham bo'ladi. Qisqanish qilamiz, pechatni bitta bosamiz. Mana ketdi pechatga. Rasmimiz mana chiqarildi pechatdan. Mana do'stlar, printerdan rasmimiz chiqdi. Mana kattasi boyagi rang berib, ya'ni tiniqlashtirib ishlov bergan rasmimiz i bunisi mana kichkinasi. Mana do'stlar, rang berib tiniqlashtirdik. Mana shu rasmda ishlov berib rang berdik. Do'stlar, videomiz yoqqan bo'lsa like hamda podpisatsiya tugmasini bosishni unutmang. Kanalni kuzatib borishni unutmang. Hammangizga rahmat. Keyingi videomda ko'rishguncha xayr.